Assalomu alaykum. Mavzu bo'yin umurtqalari. Bo'yin umurtqasi vertebra cervicalis 7 ta umurtqadan tashkil topgan. Boshqa umurtqalardan kichikligi va kundalik uzuklarining mayda teshiklari foramen processus transversus bo'lishi bilan farq qiladi. Bu teshiklar birlashishidan hosil bo'lgan kanaldan umurtqa arteriyasi, arteria vertebralis o'tadi. Bu kanal orqali 6-chi bo'yin umurtqasidan yuqoriga ko'tarilib, bosh miyani qon bilan ta'minlaydi. Bo'yin umurtqalarining kundalik o'simtalari yuqori yuzasida joylashgan orqa miya nervi egati, sulcus nervi spinalis, kundalik o'simtani oldingi va orqa dumboqchaga, tuberculum anterius et posteriusga ajratadi. 6-chi umurtqa kundalik o'sig'ining oldingi dumboqchasi yaxshi rivojlangan. Unga uyqu arteriyasi, arteria carotica yaqin joylashgan va tuberculum carotica deb ataladi. Bosh yoki bo'yin sohasida qon ketganda qon to'xtatish maqsadida shu arteriyani bosib turib to'xtatish mumkin. Bo'yin umurtqalarida yuqoriga bo'g'im o'sig'i, processus articulari superior, uning bo'g'im yuzasi yuqoriga va orqaga qaragan. Pastga bo'g'im o'sig'i, processus articularis inferior, pastga va oldinga qaragan bo'ladi. Uzun o'simtasi esa 2-chi bo'yin umurtqasidan 7-chi bo'yin umurtqasigacha uzayib borgan. 7-chi bo'yin umurtqasi eng uzuni bo'lib turtib chiquvchi umurtqa vertebra prominens deb ataladi. Birinchi umurtqa atlantning tanasi va o'tkir o'sig'i bo'lmaydi. Taraqqiyot davrida birinchi umurtqaning tanasi ikkinchi umurtqaga ko'chib o'tib, tishni hosil qiladi. Orqa ravoq arcus posteriorda tuberculum posterior bor. U rivojlanmay qolgan o'tkir o'siqdir. Lateral massaning yuqoriga va pastida bo'g'im o'siqlari o'rniga bo'g'im yuzalari, fascis articulari superior et inferior bor. Yuqoriga bo'g'im yuzasi, ensa suyagi, bo'g'im bo'rtig'i processus occipitalis bilan birikadi. Pastki bo'g'im yuzasi o'qli umurtqa axis bilan birikadi. 2-chi bo'yin umurtqasi axis deyiladi. Tish simi o'simtasi densning borligi bilan farq qiladi. Bu tish simi o'simta oldingi va orqa bo'g'im yuzalari, fascis articulari anterior et posterior bor. Tishimon o'simtani tanaga o'tish sohasi column dens, uchi esa apex dens deyiladi. Bu umurtqani birinchi umurtqa bilan birikadigan yuzasi fascis articulari superior deyiladi. Bu umurtqada boshqa umurtqalarda bo'lgan kabi tanasi corpus vertebrae, o'sig'i processus spinosus, umurtqa yoyi arcus vertebrae, kundalang o'simtasi processus transversus va bu o'simtada foramen transversarium bor. Pastki qismida bo'g'im o'sig'i processus articularis inferior bor va bu o'siqlar bo'g'im yuzasi fascis articularis inferior bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat.